O'sha kuni tongda meni o'pib, "Ona, sizni yaxshi ko'raman" degandi. Unga "Ehtiyot bo'l" dedim. Ota bo'ldirilgan Nahilning onasi g'am andohga botgan. U mening eng yaqin do'stim, o'g'lim edi. U mening borlig'im edi. Biz juda ham yaqin edik. Qo'llab-quvvatlaganingiz uchun katta rahmat. Katta rahmat. G'alayon davom etarkan, Fransiya yetkazilgan zararni hisoblamoqda. BBC Nahil otilgan joyni borib ko'rdi. Seshanba tongida tasvirga olingan video Fransiya ijtimoiy tarmoqlarida aylanmoqda va mamlakatda jiddiy taranglikka sabab bo'ldi. Sariq mashina ikki politsiyachi tomonidan to'xtatiladi. Ulardan biri to'pponcha o'qtaladi. Mashina yura boshlaydi va politsiyachi o'q uzadi. Keyin mashina mana shu trotuarga kelib uriladi. Haydovchi halokatli jarohat oladi. Bu videoda tasvir qisman ko'ringani ayonlashdi. Bunga nima sabab bo'lganini bilmaymiz. Biz na suhbatni eshita olamiz, na qahramon va ikkisining o'rtasidagi tortishuvni. Ammo u politsiyachining keskin reaksiyasi hamda qo'llagan taktikasi borasida savollar paydo qiladi. Otib o'ldirish g'azab va zo'ravonliklarga sabab bo'ldi. Ayni damgacha yuzlab odam hibsga olindi. Rasmiylar g'alayon hali to'xtamaydi deb xavotirga tushishgan. Fransiyada o'tgan yili 13 insonni otib o'ldirishgan. 2017-yildan beri qurbonlarning aksari qoralar va arablar bo'lgan. Parijda minglab odam Nahilning xotirasi uchun yurishga chiqdi.